Ertalab 10 bo'ldi, mana kechasi 1da o'ynab to'polon qotgan, hammasi uxlayapti. Mana shu mana kechasi to'polon qilib chiqqandan keyin. Ha, mana vohli uxlab, vohli turadiganlarimiz. Asalim. Ha, shunaqa. Voy, ay. O'rtoqlar bilan bo'ldi, maksimal darajada energiya kirib bo'lishdi, sakrab, xohlagan ishini qilib, ovqat yeyishyapti, latoklarga o'rganishyapti, mana bunaqa sakrab-sakrab chiqishyapti. Yaqinda bularga bron ochamiz, mabodo aytib qo'yaman, stories yoki Reels'da e'lon qilaman. Mana bular maydonman, nima shunaqa o'ynashadi mana ustimda. O'ynaydi mana shu. Voy, если что, tirnayapsizlar mani. Bolalar, og'riyapti, og'riyapti oyoqlarim. O'zinglar o'ynaydi. Mana ikkita saru jinni urushyapti, mana sigiri kelib ajratyapti bularni. Urushmanglar. Valla urushmalaring. Bechora kelib oralaring kaltayib ketyapti. O'zi nozikkina bo'lsa. Axir talashini. Ha? Qorningiz to'ydi-da. Ha? Qorningiz to'ydi-da, ha? Kuchingiz qattiq ishlatishni bilmayapsiz. Sizchi siz? Voy, sizchi? Bo'ldi. O'zining ishi bor mana. Sakradi mana shu. Qara, urushaman deydi ya yana ya. Bu yoqqa. Endi urushaman. Ay, to'polonchi bular, to'polonchi. Mana buni bu yerda urishyapti. Akalar, opalar, singillar, ukalar. Direktdan judayam ko'p xabar bor, judayam ko'p. Ochiqini aytaman, taxminan bir 500 ga yaqin xabar turibdi. Hammaga javob berib chiqa olmayman. Hammada bitta savol, sotiladimi degan. Vaqt kelib sotiladi, lekin hali yosh. Bu profil ochishdan maqsad bularni sotish emas. Bularni men bir mushukchilik bilan shug'ullanmayman. Bu o'zimni mushugim va uni bolalari. Sotuvga chiqqanda albatta xabar beraman. Lekin maqsad sotuv emas va hozir sotilmaydi, chunki bular hali yosh. Onasi bularni o'sha latokka o'rgatish kerak, ozgina sutga to'yish kerak bular sog'lom bo'lish uchun va hokazo. Shuning uchun bu savolni manimcha yopa olamiz degan umiddaman. Kimga javob bera olmagan bo'lsam, qalbinglar ortgan bo'lsa, ming bor. Sizlarni ham uyda mushuk boqishlikka oila qarshilik qilyaptilarmi? Unda mana shu videoni bitta jo'natib qo'yinglar. Mana asallarni qaranglar. Qanaqa qilib bularni boqmaslik mumkin? Shirinligini, beg'uborligini qaranglar. Bular shunaqa pok, shunaqa toza hayvonlarki, o'zini o'zi tozalaydi, har doim yalab, yulqab, axlatini ham bekitadi. Juda ham toza jonivor. Bu asallardan keyin ham yo'q desalar, unda bilmadim.